Gentra mashinasi hozir keldi. Mashinam yurmayapti, tortmayapti dedi. Miyani esi antifriz o'tib ketgan ekan. Mana pirkilatkalarim bunaqa bo'lib ishib ketibdi. Mana bu gidrobloid pirkilatkalari ham antifrizda ishib ketgan ekan. Buni zanglab ketganini qaranglar. Lekin korobkani ichini hozir svet, korobkani ichi hozir qorong'i. Korobkani ichi yangi. Ustalarga aytamizki, antifriz o'tib ketsa, remont qilmasdan almashtiringlar mana. Jicha vaqt yurib, antifriz tegan joylari zanglab ketadi. Mana shuni remont qilishgan ekan korobkani ichini. Jicha mana shunday narsalarga e'tibor bering. Klientga ayasalaring, klient sizlardan qochadi. Klientga ayamasalaring, klient yopishadi. Ishlaring puxta chiqadi. Qaranglar mana zanglab ketgan. Korobkani ichi zo'r, miya zanglab yotibdi.